Armiyani boqish Mirabror Usmonovning xilasi. Armiyani boqish xususiy shirkati. O'zbek armiyasini boqish xususiy shirkatlarga topshirish fikrini taklif qilgan guruhlar Mirabror Usmonovga borib taqaladi. 700 ming harbiy oshpazlik qiladigan soha katta daromad keltiradi. Shirkatlar daromad qilish uchun har qanday sifatsiz mahsulotlarni, jiddiy osi o'zgartirilgan sabzavotlarni, mevalarni askarlar menyusiga kiritish ehtimoli kuchli. Xususiy shirkat daromad qilish uchun korrupsiyalashgan sistemadan harbiy sistemaga o'tib ketadigan bo'lsa, davlat tamoman cho'kadi. Harbiy soha o'z-o'zini ham tinch davrda, ham urush davrida ta'minotni ta'minlay oladigan sistemaga ega bo'lish majburiyati bor. Bundan kelib chiqib harbiy oziq-ovqat ta'minoti bilan shug'ullanadigan maxsus bilim yurti ochilsin. U yerga bir paytda ham harbiy mashg'ulotdan o'tadigan, ham oshpazlik, oziq-ovqat kimyosi bilimlari o'rgatilsin. Harbiy sohaga keladigan yerlar berilsin, chorvachilik maydonlari berilsin. Harbiy sohaga genetikasi o'zgartirilmaydigan mahsulotlar o'zlari tomonidan yetishtirish majburiyati yuklansin. Harbiy oshxonalarga tashqaridan keltiriladigan mahsulotlarni kimyoviy tekshiradigan laboratoriyalar berilsin. Harbiy kimyogarlar ko'paytirilsin. Bu takliflar nimaga kerak? Rivojlangan davlatlarda inson psixologiyasini o'zgartirish orqali tashqaridan boshqarib turish metodi, xalqlarni boshqarish metodigacha borib yetadi. Yuz minglarcha insonni oziq-ovqat orqali oshqozoniga jo'natiladigan aqlli protonlar sputniklardan boshqarish mumkinligini isbotlandi. Bu masalani ilmiy tahlili boshqa maqolada aytiladi. Ammo bugun taklif qilingan o'zbek armiyasini boqishni xususiy shirkatlarga topshirish masalasi cho'ntagidan boshqa narsani o'ylamaydigan Mirabror Usmonovning xilasidan boshqa narsa emas. Safarbek Jon Urganji, 30 noyabr 2017 yil. O'zdemfond Suisse.